178 xuddi 177 bilan bir xil. Faqat mana bu joyda xato ketib qo'ygan bu savolda. Ya'ni mana bu joyda non molekulyar bo'lishi kerak. Molekulyar bo'lsa boshqacha javob chiqadi. Mana shu non molekulyar deb olinglar 178 da. Demak, ishlaydigan bo'lsak, ammiak sulfat kislota bilan reaksiya kirishganda ammoniy sulfat hosil bo'lishini, bariodit bilan kirishganda ammoniyodit hosil bo'lishini 177 da ham ko'rib o'tdik. Demak, ammoniyodit bizda bu X modda. Ammoniyodit bu X modda. Şu kumush nitrat bilan reaksiya kirish natijasida davomini ko'ramiz. Ammoniy nitrat hosil bo'ladi. Plus kumush yodit ajralib chiqadi. Keman ammoniy nitrat kaliy OH bilan reaksiya kirishadigan bo'lsa kaliy nitrat ammiak suv hosil bo'ladi. Bizda mana bunisi no molekulyar, mana bu no molekulyar, mana bu ammiak esa molekulyar. A molekulyar tuzilishli modda deyapti. Bizda ham molekulyar bo'lsa ammiak olishimiz kerak, lekin to'g'ri kelmaydi. Parchalanadi u ham azot va vodorod hosil qo'shsak javobda to'g'ri kelmaydi. Bu to'g'rilangan DTM 2019 da no molekulyar, ya'ni mana bu kaliy nitrat bo'ladi. No molekulyar tuzilishli modda A'dan shu no molekulyar deb o'qisanglar, mana bu A modda bo'ladi. Mana shu kaliy nitrat parchalanish natijasida kaliy NO2 plus kislorod hosil qilib parchalanadi, bular tenglashtirsak 2:2. Mana shundagi bizga topishimiz kerak ekan kaliy nitrat kaliy nitrit bilan X modda mana bu ammoniyodit, to'g'rimi? Shu ikkalasini massasini qo'shishimiz kerak. Ammoniyodit 18 127 145. Kaliy nitrit 39, bu yog'i necha? 46. 46 ga 39 ni 45 ga 40 ni qo'shamiz endi 85 bo'ladi. Qo'shadigan bo'lsak 013 230. A javob C javob bo'lar ekan.